Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Rasulimiz alayhissalotu vassalam Toifdan Makka mukarramaga qaytib kelganlaridan keyin azizlar bu Toifdagi bo'lgan voqealar, u yerdagi Rasulimiz alayhissalotu vassalamga zulmkor, tajovuzkor holatda qarshi olishliklar qattiq ta'sir qildi. Rasulimiz alayhissalotu vassalam undan avval o'zi amaklari Abu Tolibdan ajrab, jufti halollari Xadicha onamizdan ajrab, og'ir judolikka uchrab, o'zlari uchun mana shu yilni mahsullik yili deb Toifdan umid qilib Toifga ketgan edilar. Toifdagilar islomni qabul qilsa edi degan orzuda edilar. Lekin o'zingizga ma'lum bo'lgan voqea Rasulimiz alayhissalotu vasallamni qattiq ranjitdi. Hatto o'shanda Rasulimiz alayhissalotu vasallam o'zlarini zaifliklari bilan Allohga duo ham qildilar. Endi Makkada turib Rasulimiz alayhissalotu vasallam mana shunday holatda, mahzunlik holatda turgan bir paytda insoniyat tarixida biror bir insoniyatga ko'rsatilmagan muruvvat ko'rsatildi. Iltifot ko'rsatildi. Rasulimiz alayhissalotu vasallamga Alloh haqqazza va jalla shunday bir ne'mat ato qildiki, hali biror bir payg'ambarga bunday ulug' maqom berilmagan edi. Rasulimiz alayhissalotu vasallam Ka'batullohni ichida Xatim tomonida, o'sha Hijri Ismoil, ya'ni oltin tarnovning tagida uxlab yotgan edilar. Ba'zi rivoyatlarda Ummuxoniy onamizning uyida uxlab yotgan ham edilar deydi. Tarixni o'rganishligimizda azizlar, biz asl mazmun mohiyatiga bo'lgan voqealarni o'ziga fikrimizni qaratishlikni xohlagan bo'lar edik. Ba'zi tarixiy masalalarni, tarixiy voqealarni aytayotganimizda mayda-mayda holatlarda tortishuv qilmaslik. Rasulimiz alayhissalotu vasallam Ummuxoniy onamizda uxlab turib, keyin Merojga chiqib ketdilarmi yoki Ka'bani oldida uxlab turib chiqib ketdilarmi deb tortishishlikdan ko'ra bu bo'lgan voqeani asl holatiga, ya'ni bundan ko'zlangan maqsadga va bu voqeani ulug' ekanligiga e'tiborimizni qaratishligimiz ma'qul bo'lar edi. Biz esa bugun aynan mana shu Rasulimiz alayhissalotu vasallamning Isro va Miroj voqealarini aytib bermoqchimizmi? Buni biz Sahihul Buxoriyga murojaat qilib, bu kitobdagi holatini yetkazishlikka harakat qilyapmiz. Rasulimiz alayhissalotu vasallam, demak, o'sha Ka'batullohda oltin tarnov ostida Xatimda uxlab yotgan edilar. Alloh azza va jalla Jabroil alayhissalomga buyuk bir topshiriq berdi. Jabroil alayhissalomni yer yuziga tushishlik va payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni oldilariga borib uxlab turgan holatlarda uyg'otib, Boroq deb atalmish bir markab hayvonga mindirib Miroj qilishlikka, osmonga olib chiqishlikka amr qildi. Azizlar, bu katta maqom, katta ne'mat. Bizning suyukli payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga bu narsa berilyapti azizlar. Jabroil alayhissalom tushdilar. Rasulimiz alayhissalom uxlab yotganlarini ko'rib uyg'otdilar va Rasulimiz alayhissalotu vasallamga bu xush xabarni yetkazdilar. Bu juda ham katta xush xabar edi. Bu voqea ikki xil, buni doim yodimizda tutishimiz kerak. Isro voqeasi va Mi'roj voqeasi, bu ikki xil holat azizlar. Isro bu o'sha Masjidul Haromdan Masjidul Aqsoga sayr qilishlik, Miroj esa yuqoriga ko'tarilishlik voqeasidir. Alloh haqqazza va jalla Qur'oni Karimda Isro haqida shunday deydi. Nasta'izu billah, Subhanallazi asro bi 'abdihi laylan minal masjidil harom ila al masjidil aqso allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallohul azim. Alloh marhamat qilib aytayaptiki, o'zini bandasini, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi va sallamni o'z oyat qudratlarini ko'rsatmoq uchun atrofini barokatli qilgan Masjidil Aqsoga, Masjidil Haromdan bir kechada o'z bandasini, ya'ni Muhammad alayhisolatu vasallamni sayr qildirgan Alloh pokdir. Haqiqatda bu ulug' voqea. Bir kechada Masjidil Haromdan Masjidil Aqsoga sayr qildirilgan voqea. Bu qanday bo'ldi? Rasulimiz alayhissalotu vasallam uxlab yotganlarida Jabroil alayhissalom kelib uyg'otdilar. Rasulimiz alayhissalom turib nihoyatda xursand bo'lib ketdilar bu xabarni eshitib va yonlarida Biroq deb atalmish bir hayvon turardi.
Resulümüz aleyhissalatü vesselam özleri Burak hakkında aytadılar ki, Burak bu eşekten kattarak, ottan kiçikrak bolgan bir hayvandır dedi. Bu kuzu tüşken, oşu kayır geçe, nigahı tüşken, joy geçe, uçadigan derecede, tavuş tizligiden ham tizrak ketadigan bir Allah'ın kudreti bilen yaratılgan bir hayvan idi. Resulümüz aleyhissalatü vesselam'ı uşbu hayvanga Burak'a mindirip, Cebrail aleyhisselam aldılarına çüşüp, Mescid-ül Aqso tomonga ketdilar. Mescid-ül Aqso bu hozirgi Falastin diyoridagi Quddus-i Sharifdagi Mescid-ül Aqso'dur azizler. Bu Mescid-ül Aqso'ni Alloh o'zi Qur'onda mana bayon qilib barakna havlahu deyapti. Buning atrofini biz barokatli qildik. Nimasi bilan barokatli qilgan azizler? Mescid-ül Aqso to payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hijratga ketgunga qadar ham butun payg'ambar alayhimussalomlar tomonidan mana shu Mescid-ül Aqso'ga qarab namoz o'qilingan bir qibla edi. Hatto Rasulimiz alayhissalotu vasallam ham hijrat qilib, hijratga borgunga qadarlari ham mana shu Masjidul Aqsoga qarab namoz o'qiganlar. Demak, bu büyük bir barakatlik diyor, barakatlik bir makon edi. Makkadan hozirgi Falastin diyoriga qanchada borishligini siz o'zingiz tasavvur qilishingiz mumkin. Lekin Rasulimiz alayhissalotu vasallam shunday tezlik bilan mana shu Masjidul Aqsoga obordilar. Rasulimiz aleyhissalatü vesselam'ın Mescid-ül Aqso'ya tushirganları da insaniyet arzu qiladigan ve biz ümmet quvonadigan holatlar bo'ldi. Bütün Peygamber aleyhissalomlarni Allah o şu joyga keltirib qo'ygan edi. Rasulimiz aleyhissalatü vesselam'ın hammalari peshvoz bo'lib kutib oldilar. Rivoyatlarda, kitoblarda aytilishicha 300 ta rasul bo'lgan bo'lsa 24 ming ta nabiy bo'lgan azizlar. Mana shuncha minglab minglab payg'ambar alayhim salomlar insonlarning eng ulug'lari Alloh haq azza va jalladan Jabroil alayhissalom orqali vahiy olib büyük bir vazifani bajarib o'tgan ulug' zotlar kutib oldilar. Tasavvur qiling-a, Masjidul Aqso qanaqa nurga to'lib ketganikini, qanday barokatli bo'lib ketganikinki, butun odam alayhissalomdan rasulimiz alayhissalomga qadar yashagan hamma payg'ambarlar alayhimussalomlar jamlanib turibdilar. Rasulimiz alayhissalom buroqdan tushdilar, buroqni bog'lab Jabroil alayhissalom olib o'tdilar. Qarasalar hamma payg'ambarlar turibdi. Rasulimiz alayhissalotu vasallamni olib chiqib mehrobga qo'ydilar. O payg'ambarimiz alayhissalom butun payg'ambarlarga imomlik qilib namoz o'qidilar. Bu sharafida azizlar. Bun bilan Rasulimiz alayhissalotu vasallamni butun olamlarga payg'ambar qilib yuborilganiga dalil bo'ldi. Chunki hamma payg'ambar alayhissalomlar o'z davri uchun, o'z makoni yashab turgan manzili uchungina payg'ambar qilib yuborilgan bo'lsa, Rasulimiz alayhissalotu vasallam butun insoniyatga, butun iqlimlarga, butun olamlarga rasul qilib yuborildi. Va buning nishonasi o'laroq payg'ambarimiz alayhissalom hammalariga imomlik qilib namoz o'qidilar. Bu barakatlik joy. Alloh hammalarimizni mana shunday Masjidul Aqsolarda ham namoz o'qishlik baxtini nasib qilsin. Rasulimiz alayhissalotu vasallam u yerda namoz o'qib bo'lganlardan keyin Jabroil alayhissalom Rasulimiz alayhissalotu vasallamni oldilariga ikkita kosada ichimlik olib keldilar. Bittasida sut bor edi, bittasida xamir, aroq bor edi. Hali aroq harom qilinmagan edi. E'tiboringizga aytsam, Rasulimiz alayhissalotu vasallamga ikkisini olib kelib tanlang dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam sutni tanladilar. Shunda Jabroil alayhissalom Rasulimiz alayhissalotu vasallamga qalab, "Hudiyda va hudiyat ummatuk" dedilar. Siz o'zingiz ham ummatingiz ham hidoyat yo'lini tanladingiz, hidoyatlandingiz dedilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam avval ham keyin ham biror qultum, biror tomchi xamir harom qilingan narsani og'ziga olmaganlar azizlar. Sutni qabul qildilar, pokiza fitratlik ekanliklarini nishona qilib ko'rsatdilar. So'ngra Rasulimiz alayhissalotu vasallamga Me'roj keltirildi. Me'roj so'zi azizlar arab tilidagi araja so'zdan olingan bo'lib, yuqoriga ko'tarilish ma'nosini beradi. Ba'zan hozirgi tilimizdagi narvonni yoki boshqa yuqoriga chiqishi mumkin bo'lgan narsalarni ham tushunishimiz mumkin. Lekin Rasulimiz alayhissalotu vasallamga olib kelgan Me'roj qanday ekanligini, kayfiyatini ayta olmaymiz. Inshaalloh Allohdan so'raymizki, bu kayfiyatlarni Rasulimiz alayhissalotu vasallam bizlarga jannatda o'zlari aytib bersinlar. Haligi Me'rojni olib keldilar. Unga Rasulimiz alayhissalotu vasallamni chiqarib, osmonga qarab ko'tarildilar.
Ehtimol ki bu gaplar bundan bir necha asrlar muqaddam aytilgan bo'lsa, o'sha mahalda odamlari o'ta taajjublangan bo'lishliklari, balkim Alloh saqlasin, bir oz shubhaga borgan bo'lishliklari mumkin. Lekin bugun biz 21. asrda yashayotgan mo'min musulmonlar koinotga inson qo'li bilan yaratilgan jihozlar ila inson qo'li bilan yaratilgan uchuvchi narsalar bilan chiqib kelayotganini, insonni o'zi bemalol koinotga chiqayotganini eshitar ekamiz. Alloh haqqo azza va jallani bu meroji qanday ekan degan va bu bilan mumkinmi degan savolni berishligimizga hojat qolmasa kerak. Yer osmonidan chiqib, yerdan ko'tarilib birinchi osmonga chiqdilar. U yerda bir darvozaga yo'liqdilar. Darvozani taqillatganda ichkaridan bir farishtaning ovozi eshitildi. Kim u dedi. Jabroil alayhissalom menman dedilar. Siz bilan kim bor dedilar. Men bilan Muhammad sallallohu alayhi vasallam bor dedilar. Shunda ichkarida turgan farishta Jabroil alayhissalomga qarab, u kishiga payg'ambarlik yuborildimi? Xush kelibsiz, safo kelibsiz dedilar. Marhabo deb eshikni ochdilar. Va Rasulimiz alayhissalotu vasallamni juda chiroyli tabassumla kutib oldilar. Va payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam birinchi osmonda Odam alayhissalomni ko'rdilar. Odam alayhissalom bilan so'rashib, salomlashganlardan keyin yana yuqoriga ko'tarildilar. Ikkinchi osmonga chiqib bordilar. Ikkinchi osmonda ham quyidagi savollar bo'ldi. Kim ekanligini va Rasulimiz alayhissalotu vasallamning kelganligini eshitib xursand bo'lib darvozalar ochildi. Farishtalar xursandchilik bilan kutib oldilar. Ikkinchi osmonga chiqqanlarida Rasulimiz alayhissalotu vasallam Iso alayhissalom va Yahyo alayhissalomlarni ko'rdilar. Ular bilan salom alik qilib so'rashdilar, so'ng yana yuqoriga qarab ko'tarildilar. Aslida bu Me'roj voqeasi azizlar bu alohida bir voqea. Me'roj haqida o'zini gapirib beramiz desek juda gap ko'payib ketadi. Biz asli tarixni o'rganayotganimiz uchun bunga uzoq to'xtalishlikni loyiq deb topmadik. Me'roj haqida inshaalloh sizlar bilan alohida bir suhbat qilamiz. Lekin bu Me'roj voqeasi juda katta voqea. Rasulimiz alayhissalom Me'rojga chiqqanlarda jannat, do'zaxni ko'rdilar. U yerda azoblanayotgan insonlarni turli-turli toifadagi kishilarni ko'rsatgan edi. Lekin biz bugun ularga emas, balki umumiy tarixiy voqealarni o'zini yoritishga harakat qilyapmiz. Rasulimiz alayhissalom 3-chi osmonga chiqqanlarda Yusuf alayhissalomni ko'rdilar. Xabaringiz borki, Yusuf alayhissalom dunyodagi eng go'zal zot edilar. Payg'ambarimiz alayhissalom Yusuf alayhissalomni sifatlab shunday aytadilarki, Alloh dunyoda go'zallikni yaratgan bo'lsa, jamollikni yaratgan bo'lsa, yarimi Yusuf alayhissalomda edi dedilar. Bir tasavvur qilib ko'ring. Ko'zingiz oldiga butun olamni keltiring. Dengizlar, tog'lar va boshqa sizni ko'zingizni quvnatadigan qancha-qancha mahluqotlar, qancha-qancha narsalar bo'lsin, jonivorlar bo'lsin, tabiatda qancha go'zalliklar bo'lsin, mana shu hamma go'zalliklar Yusuf alayhissalomdan keyingi yarimdagi go'zalliklar ekanda. Go'zallikni ikkiga bo'lib, bittasini, bir qismini Yusuf alayhissalomga berib, ikkinchi qismini butun olamga bo'lib berilgan ekan. Endi tasavvur qilib qo'yaveringki, Yusuf alayhissalom qanchalik darajada go'zal zot, jamollik bo'lganliklarini. Mana shu zot bilan ham payg'ambarimiz alayhissalom ko'rishdilar, salom alik qildilar, so'ngra yuqoriga ko'tarildilar. 4-chi osmonga chiqqanlarda Idris alayhissalom bilan ko'rishdilar va bu yerda ham salom alik qilib yuqoriga ko'tarilib 5-chi osmonga chiqdilar. 5-chi osmonda payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni yana o'sha pastdagilar kabi kutib oldilar, so'roq-savol qilindi, salom aliklar va bu yerda Harun alayhissalomni ko'rdilar. So'ngra 6-chi osmonga ko'tarildilar. 6-chi osmonda Musa alayhissalom bilan ko'rishdilar. So'ngra Jabroil alayhissalom bilan birgalikda 7-chi osmonga ko'tarildilar. 7-chi osmonga chiqqanlarida u yerda bir baytni ko'rdilar. Baytga ulug' bir zot suyanib o'tirardilar. Rasulimiz alayhissalom: "Ya Jabroil, bu zot kim?" dedilar. "Bu sizni otangiz, sizni bobangiz Ibrohim halilulloh bo'ladi," dedilar. Ibrohim alayhissalom o'sha joyda Baytul Ma'murga suyanib turardilar. Baytul Ma'mur bu hozir siz bilan biz tavof qilib, ziyorat qilib, yuzimizni o'sha tomonga qaratib namoz o'qiyotgan Baytulloh, Ka'batullohni eng yuqorisi, ayni uning tepasiga, osmonga, 7-chi osmonga qo'yilgan bir bayt bo'lib, bu baytni Baytul Ma'mur deyarkanlar. Bu yerni farishtalar tavof qilib turar ekan. Rasulimiz alayhissalom aytadilarki, ushbu baytni har kuni 70 ming farishta tavof qilib, yana tavof qilishlik uchun navbatga turadilar.
lekin ikkinchi marta tavof qilishlik qiyomatgacha navbat kelmas ekanlar. Mana shu joyda Ibrohim alayhisalomni ko'rdilar. So'ngra u yerdan ham bir oz yuqoriga qarab ko'tarildilar. Jabroil alayhisalom bilan birga chiqar ekan, mana shu joyga borganlarida u zoti bobarakot yuqoriga o'sha 7-chi osmon deb bir chekasiga borganlardan keyin qarasalarki Jabroil alayhisalomni o'zini qiyofasida ko'rib qoldilar. Ma'lum qilganlardek Rasulimiz alayhisolatu vasallam Jabroil alayhisalomni 2 marta o'z qiyofasida ko'rganlar. Bir marta Rasulimiz alayhisolatu vasallam ilk vahiy kelgan kunlarida ufqni to'sib turgan holatda ko'rgan bo'lsalar, ikkinchi holatida Rasulimiz alayhisalom mana shu yuqoriga chiqqanlarda o'sha Sidratul Muntaho degan joyga yetganlarida ko'rdilar. Jabroil alayhisalom o'z qiyofasida turardilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam bu joyda Sidratul Muntaho degan bir daraxtga yetib bordilar. Unga kirishdan oldin Jabroil alayhisalom to'xtab qoldilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga o'tkazdilar. Azizlar, Jabroil alayhisalom payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan boshqa zotni oldiga o'tkazmaganlar. Alloh mana shunday zotga bizni ummat qilganligi uchun Allohga hamdlar bo'lsin. Jabroil alayhisalom o'tkazdilar va uyoqlariga yura olmaslikni aytdilar. Rasulimiz alayhisalom aytadilarki, men shunda deydilar, qarasam Jabroil alayhisalom kuyib kul bo'lib uqalanib ketayotgan toshga o'xshab bo'lardi dedi. Qaltiraganlaridan shunaqa bir hayajonlandilar, shunaqa bir qo'rqib ketdilar-da, endi bu yog'iga men yura olmayman dedilar. Jabroil alayhisalom yura olishlikka qudrati yetmagan, kirishlikka ijozat bo'lmagan hududga Sarvari koinot Rasulimiz alayhisalom kirib bordilar. Uzot kirganlarda u yerda Sidratul Muntaho degan daraxtni ko'rdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam bu daraxtni sifatlarini aytarkan aytadilarki, uni deydilar, uni sifatlashga men ojizman. Avval ko'rib turganlarda uni barglari xuddi filning quloqlariga o'xshagan, mevalari xuddi ko'zaga o'xshagan bir daraxt edi. Lekin shu payt Sidratul Muntahoga, ya'ni o'sha daraxtga Alloh haq azza va jallaning nuri tushdi azizlar. Shunda Alloh qaradiki, o'zini nurini tajallu qildi mana shu daraxtga qarab. Rasulimiz alayhisolatu vasallam aytadiki, daraxtni oldilarida tillo tomchilariga o'xshagan kapalaklarni uchib yurganini ko'rdi. Endi Sidratul Muntahoga nur tushgandan keyingi holatni Rasulimiz alayhisolatu vasallam aytayaptilarki, mana shu holatda Sidratul Muntahoni men sifatlab berishlikka ojizman dedilar. Subhanalloh. Azizlar, Qur'onni sharhlab beruvchi, dunyodagi eng ulug' fasohatga ega bo'lgan, ulug' notiq bo'lgan, ilmu ma'rifatning eng yuqori cho'qqisini egasi bo'lgan zot Rasulimiz alayhisolatu vasallam Allohning nuri tushgandagi fayzi barakotga aylangan daraxtni aytib berishlikka til ojiz deb turibdilar. Bu Allohning nuri azizlar. Allohning nuri, lekin Allohni o'zini ko'rishlik qanchalik bo'larkin? Siz bilan biz osiy bandalar agar jannatga loyiq bo'lib, Alloh nasib qilib jannatga kirsak, mana shu zot Allohni ko'rishlik baxtiga musharraf bo'lamiz. So'rardimki Allohdan, Allohim, seni gunohkor ko'zlarimiz bilan ko'rmaslikka, behayo narsalarga qaragan ko'zimiz bilan ko'rmaslikka, balki ilmu ma'rifat, yaxshilik, ma'rifatli narsalarni ko'rgan ko'zlarimiz ila ko'rmoqlikka nasib qilgin. Ko'zimizni faqat yaxshiliklarga burgin deb Allohdan so'ragan bo'lardim. Sizlar bevosita, tarjimonsiz, hech kimsiz Alloh bilan Rasulimiz alayhisalom gaplashdilar. Bu qanchalik baxt. Rasulimiz alayhisolatu vasallamga berilgan Alloh haq azza va jallaning buyuk mo'jizasi mana shu merojida azizlar. Alloh haq azza va jalla bilan tarjimonsiz gaplashdilar. Bun bilan Alloh haq azza va jalla Rasulimiz alayhisolatu vasallamning maqomini dunyodagi eng ulug' maqomga olib chiqdi. Musa alayhisalom Alloh bilan gaplashganligi uchun Musa kalimulloh deymiz. Lekin mana bu joyda Rasulimiz alayhisolatu vasallam Musa alayhisalomdan da boshqa payg'ambarlardan da hatto Jabroil alayhisalomni vasallamdan ham ulug'roq bir maqomda turibdilar. Alloh haq azza va jalla Rasulimiz alayhisolatu vasallam bilan gaplashib u zotga 50 mahal namoz o'qishlikni buyurdi. Ba'zan inson ekanmiz hamma narsani oxirigacha bilgimiz keladi-da.
Jabrol alayhissalom yo'g'iga chiqmadilar, qoldilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam Alloh bilan gaplashdilar. Nimalarni gaplashdi ekan? Nima suhbatlar bo'ldi ekan degan hammamizni qalbimizda bir qiziqish, muhabbat turishligi bu tabiiy. Lekin keling azizlar, buni ham Rasulimiz alayhissalotu vasallamning o'zlaridan eshitishlikni Alloh nasib qilsin. Jannatda Rasulimiz alayhissalotu vasallam bilan ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Sidratul Muntahoda Allohu azza va jalla bilan ko'rishganlarida nimalarni gaplashuvdilar degan savolni berib eshitishlik baxtini Alloh bizga nasib qilsin. Alloh azza va jalla payg'ambarimiz alayhissalomga mana shu joyda 50 mahal namoz o'qishlikni buyurdi. 50 mahal namoz o'qish. Rasulimiz alayhissalotu vasallam qaytib tushdilar. Tushganlarida 6-chi osmonga keldilar. Yana tartib bilan qaytdilar. 6-chi osmonda Musa alayhissalom Rasulimiz alayhissalomni kutib oldilar. So'ng so'radilarki, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, Robbingiz sizga nima buyurdi?" deb so'radilar. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom, "Robbim menga bir kunda 50 mahal namoz o'qishni buyurdi" dedi. Musa alayhissalom, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, irji' qayting" dedilar. "Qayting ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, ummatingiz 50 mahal namoz o'qiy olmaydi." Rasulimizdan iltimos qilyaptilar. "Qayting ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, ummatingiz qiynalib qoladilar. Allohdan yengillik so'rang" dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom yana qaytib chiqdilar. Yana Alloh azza va jallaga yalinib yolvordilar. Alloh azza va jalla 50 mahal namozni 10 mahalga qisqartirdi. Yana qaytib tushdilar. Yana Musa alayhissalom chiqardilar. Qayta-qayta chiqar ekanlar, oxiri 5 mahal namoz buyurildi. Bomdod, peshin, asr, shom, xufton namozi. Mana buni eshitgan Musa alayhissalom yana Rasulimiz alayhissalomga qarab qayting dedilar. O'qiy olmaydi, qiynaladi, yana Allohdan yengillik so'rang dedilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam endi meni hayo qilaman dedilar. Shunda Alloh haqqazza va jalla payg'ambarimiz alayhissalomga qarab ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummatingizga aytib qo'yingki 5 mahal namozni sadoqat bilan o'qir ekan, men 50 mahal deb uni savobini qabul qilaman dedi. Qarang, Alloh bitta qilingan yaxshiligimizga 10 ta ajr berar ekan, bitta qilgan gunohga esa bitta gunoh yozilar ekan. Alloh azza va jalla biz uchun Rasulimiz alayhissalotu vasallam naqadar rahmlik ekanligini ko'rinib turibdi. Payg'ambarimiz alayhissalom mana shu joyda 5 mahal namozga tushirdilar. Endi tasavvur qiling azizlar. Bir insondan bir narsani so'rashlik o'zi qancha qiyin. Ayniqsa obro'li bo'lgan insondan bir narsa so'raganda yana ikkinchi marta yonlariga kirishlikdan qiyin narsa yo'q. Ammo u zot Alloh azza va jalla. Payg'ambarimiz alayhissalom bir necha marotaba chiqib ummati uchun yengillik so'radilar. Zero Rasulimiz alayhissalom o'zlari bundan ham ko'p o'qishlikka loyiq va qodir edilar. Lekin ummatlarini o'ylab 5 mahalga tushirdilar. Ertaga Rasulimiz alayhissalomning huzurlariga borganda men Allohdan so'rab yengillik qilib bergan namozni qay darajada ado qilgansiz ey mening ummatim degan savolga chiroylik javob berishlikni Alloh hammamizga nasib qilsin. Rasulimiz alayhissalotu vasallam mana shu tartibda qaytib tushdilar. Hamma aytilgan tartib bilan yana 5-chi, 4-chi, 3-chi, 1-chi osmonga tushib yana Mashitul Aqsoga tushdilar. Va bu joyda bog'lanib turgan buroqqa minib Mashitul Haromga qaytdilar. Bu hammasi azizlar bir zumda bo'ldi, bir kechada bo'ldi. Bu Isro voqeasi bizning aqidamizning bir qismi azizlar. Bu Qur'onda kelgan, bunga iymon keltirganmiz, buni inkor qilishligimiz iymonimizga ta'siri bor. Shuning uchun bu masala o'ta muhim masala. Tarixchilar buni hech qachon o'rganishlikda tashlab ketmaganliklari, biror sirat kitoblarida Me'roj va Isro haqida gapirmasdan o'tib ketmaganliklarini e'tiboridan biz ham buni aytib o'tishlikka jur'at qildik. Kamchiliklari bo'lsa Alloh o'zi kechirsin. Ammo Alloh azza va jalla siz va bizlarni Rasulimiz alayhissalotu vasallamning umid bilan, yaxshilik bilan, orzulik bilan ummatim menga buyurilgan ibodatlarni qiladi degan ummatiga loyiq bo'lishligimizni o'zi nasib qilsin. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam Masjidul Aqsodan Haramga, ya'ni Makka mukarramaga, Ka'batullohga keldilar. Bu bo'lgan voqeadan ta'sirlanib hamma insonlarga aytdilar.
Lekin afsuski yana kofirlar, yana mushriklar juda ko'pchiligi bu narsani tasdiqlamadilar. Hatto ba'zi birlari gumonga bordilar. Birinchi bo'lib Miroj voqeasini eshitganda hech qanday shubhasiz tasdiqlagan zot yana Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bo'ldilar. O zot Rasulimiz alayhissalom shunday dedilarmi dedilar. Abu Bakr Siddiqqa kelib ba'zi birlari seni sohibing, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytdilar, bir kechada u Masjidul Aqsoga, ya'ni Quddusga boribdi, keyin osmonga chiqib kelibdi ekan. Mana shunday gapda aytdilar, shundan keyin ham ishonasanmi degandi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ularga qarab, buni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarmi? Ha deyishdilar. Bunga zarracha shubha qilmayman. Bu gap rost dedilar. Haqiqatda Siddiq nomiga loyiq bo'ldilar. Mana shu voqeada juda ko'pchilik taqvodor, muhabbatli Rasulimiz alayhissalotu vasallamga sadoqatliklar juda ko'pchiligi aniq bilinib qoldi. Va hozirga qadar ham ushbu voqeani tasdiqlaganlar hammamiz sadoqatli ummatlar qatoridan bo'lishligimizni Alloh nasib qilsin deb tasdiqlab, unga amal qilib, bunga muhabbat qilishligimizni so'rab yashamoqligimiz kerak.